O'rtoq qaror olasan. Bu yoqqa o'tib tur ozchidan. Qarab turing, Adham aka. O'rtoq yaxshimisan? Narkaman. Sen ham shunaqa dostsanmi? Bitta man yuzingga aytyapman. O'sha bitta davrada kayf qilayotganlaringni hammasi orqangdan gapiryapti. O'rtoq, kechir, qo'l ko'tarib olma. O'rtoq, hatto sen bir marta eshit mani. Gapir, o'rtoq. O'rtoq, hamma qilgan yomon ishlarimni gapiryapti. Lekin ichimdagi dardimni hech kim so'rayotgani yo'q. O'rtoq, dardingni Alloh eshitsin. Sen bilan avvallari salom alik qilolmaydigan bolalar sen bilan bitta davrada kayf qilyapti-da, tashqariga chiqib bariga narkamanga chiqaryapti. Man ko'z oldimda og'aynim so'nishiga qarab turolmayman, o'rtoq. O'zingni bu narsa uchun qurbon qilma, ota-onang uchun qurbon qil. Iltimos sendan, o'rtoq. Oqimga qarshi turishga harakat qilma. Bu narsalar seni bora-bora so'ndiryapti. Man eski og'aynimni ko'rmayapman san. Sen kuchlisan, tasha olasan, o'rtoq. Man senga ishonaman. Mana shunday, o'rtoq. O'rtoq, iltimos sendan. Hayotda yutqizadigan narsalarimizni yutqizib bo'ldi. Yagona yutug'imiz bu ota-ona qoldi. Ularni yutqizmaylik. Man seni boshqa bir yo'lda ko'rmay. Xo'p, o'rtoq.